Assalomu alaykum, aziz muxlis. Putin rus gazini Yevropaga sotish uchun Turkiyadan foydalanmoqchi. Rossiya shimoliy oqimdan yuborilgan gazni Qora dengizga Turkiya orqali Yevropaga yetkazib berishga tayyor. Agarda sheriklar bunga qiziqish bildirsa, bu haqida Rossiya prezidenti Vladimir Putin 12-oktyabr kuni Rossiya energetika haftaligi forumida nutqida aytib o'tdi. Shimoliy oqimlar orqali Baltik dengizi tubi bo'ylab yo'qolgan tranzit hajmini biz Qora dengiz mintaqasiga ham o'tkazishimiz mumkin. Shunday qilib, biz yoqilg'i, tabiiy gaz ham ko'p uchraladigan urologiya, ginekolog muammolarida asosan shamollashlar, prostatitlarda yordam berilgan asal pastini juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandli qiynalayotgan akalarimizga mana bunday komplektlar ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqti tuzib beruvchi tabletkalar, spreylar doktor D tavsiya qilayotgan bilasizlar, mana bunaqa mazlaridan bor, mana bunaq ayollarga kerakli kremlar ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi mana bu foydalanadigan jinsiy aloqa vaqti tuzib beradigan tabletkalari bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 sm katetr beradigan mahsulotni ham tavsiya qilaman sizlarga ham akalar. Nomerlarga aloqa chiqing, erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Bizni Turkiya orqali Yevropaga yetkazib berishni asosiy yo'nalishlarga aylantiramiz va Turkiyada Yevropaning eng yirik gaz markazini yaratamiz. Albatta bizning hamkorlarimiz bundan manfaatdor bo'lsa, deydi Putin. Rossiya prezidenti hozirda Turkiyaga turk oqimi va moviy oqim orqali gaz yetkazib berilayotganini eslatib o'tdi. Yaqin kelajakda shuningdek Sibir kuchi 2 gaz quvuri qurilishini boshlab va Mo'g'ulistondagi uning davomi Soyuz Vostokni qurish rejalashtirgan. Gazga kelsak, biz o'z mahsulotimizni albatta jahon bozorlariga chiqaramiz deb va'da bergan Rossiya prezidenti